इसके मेरे एकदम शिखर के प्रसेस अब ले जान शकर सन शकर वीर प्रताप सिंह ओ किचेसी आर्टिस्टिक योगा siz bilanmi? Ha. Bilmadim. Umuman iloji yo'q. Nega? Nima uchun? Axir men bilasizmi? Men 6 yildan beri sotda ishlayman. Rosa ko'rdim. Baxtli nikohlar faqat kitoblarda ekan. Hayotda esa butunlay aksi. Qo'ydi, chiqdi. Bizda unaqa bo'lmaydi. Hech qachon. O'zingizni o'tga tashlamang, pan sudya. Hali bilmaysiz ayollarni qanaqaligini. Yana sudyasiz. Nega axir yaxshi xotinlar ham bo'ladi-ku. Keyin bolalar haqida ham o'ylashingiz kerak. Ularni hozir ayni otaga muhtoj payti. To'g'ri. Yo, qudratingdan. Voy, nusqanday og'ray. Men uni zir yugurib qizib yuribman, u bo'lsa birovni uyda o'tiribdi. Nega teskari qaraysan? Ivan Vasilyevich, buni qarang. Uyimni shipshidan qilib ketishibdi-ku. Bularni hammasini halol mehnat qilib, peshona teri bilan topganidim, xonavayron bo'ldim-ku. Basharangga qara, kimlarga o'xshaysan? Seni tanib bo'lmay qopti. Ichkilikni ichaverganingdan. Ustingga nima balolarni kiyib olding? Axir dala hovlini juda ham orzu qilgan eding. Yo'q-e, meni? Qachon men orzu qilgan ekanman? Agar rostini bilishni istasang, faqat seni deb qo'l urgandim bu ishga. Tinch bemalar ishlagin deb qildim. Hech kim halol bermasin deb qildim. To laboratoriya berishguncha. Mana seni laboratoriyang. Senga ham qiyin edi-da. Qachon menga qiyin bo'lgan? Qachon menga qiyin bo'lgan? O'zlaring ham tushunolmaydigan texnika va ajib narsalaringiz yozganda qiyin bo'lganmi? Yoki haligi direktoring uchun ana u chizma chiziqlarni chizganimdami? Yo sen xotinimni dala holdan boshqa dardi kasali yo'q deb o'ylaganmiding? O'tsin bu dala hovliga. Chinakam muzikani hali ko'p odam tushunmaydi. Masalan, men o'qitadigan fan doirasida girdigapalak bo'lish yaramaydi deb hamisha ta'kidlayman. Atrofingizga qarash kerak, to'g'rimi? Shundagina ko'pchilik odamlarning shaxsiy hayoti birmuncha go'zalroq bo'larmidi? Ahvolingga qara, kimga o'xshaysan? Ispas. 3 yashar bolacha ham aqling yo'q. Nega o'tirib olding? Tur o'rningdan. Voy. Nima qilish kerak, voy xudoyim. Hech meni o'ylaysanmi? Yo'q-a? Yo'q. Doim faqat o'zingni o'ylaysan. Seni qamashadi. Qamab to'g'ri qilishadi. Noto'g'ri qilishadi. Yo'q, to'g'ri. Yo'q. Tu meni savol. Men seni kutaman, yur. 5 yil, 8 yil, 10 yil, necha yil bo'lsa. Rahmat, Lyuba.